Akalar, mana hamma kutgan keyingi videomiz keladi. Mana Votel miyamiz, akalar, endi skuterni o'zini miyasida turibdi. Votel установка bo'lmagan. Tezligini ko'ringlar, akalar, mana. Mana aylanishni ko'rasizlar, baqa ko'rsating mana buni. Yo'q, umuman mana. Hozir bu miyani shuni qo'yamiz, test qilib, video olamiz, ko'rasizlar o'shanda, akalar. Hop, akalar, yana bitta narsani aytib ketishim kerak. Bu skuterimiz 1000 vatli motor, olib keyin ko'rsating. Mana, akalar, 70 volt 1000 vatli ko'rinyapti hammaga. Mana, akalar, skuterimiz o'zini miyasi, ko'rib turibsizlar, akalar. Hozir biz Votelga mana bu miyamizga almashtiramiz. Hozir ko'rasizlar. Mana, akalar, Votel miyamizni qo'yib oldik. Balon tutatamiz, hozir qarab turinglar mana. Mana, akalar, skuterimiz разгон ini ko'ramiz. Bosdik 1 2 3. Sekin, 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 sekin. Sekin. Eh, eh. Akalar, skuterimizni zaryadi kam, shuning uchun hozir uncha tortmagan chunki atay вообще мощный, akalar, miyamizni qo'yib ko'rdik. Bemalol, akalar, заказ qilishga shoshilinglar. Videoga bitta like bosib, obuna bo'lib ketishni unutmanglar.